giyohvandlik insoniyat qarshisida turgan eng katta muammolardan biri. U nafaqat salomatlikka, balki iqtisodiyot va ijtimoiy munosabatlarga ham jiddiy zarar yetkazadi. U butun dunyo bo'ylab keng tarqalgan global ofat bo'lib, har qanday jamiyat uchun xavflidir. Shu boisdan ushbu illatga qarshi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ayovsiz kurash olib borilmoqda. Xususan joriy yilning 21-avgust kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Xo'jaobod tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda Qora dori 2024 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirining 2-chi bosqichi davomida giyohvandlik bilan bog'liq jinoiy holatga chek qo'yildi. Olingan tezkor ma'lumotga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda Xo'jaobod tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroning ko'p qavatli uydagi ijarada yashab kelayotgan xonadoni ko'zdan kechirilganda, oshxonadagi muzlatgich ichida og'irligi 5 kilogramga yaqin bo'lgan gashish hamda 1 kilogramga yaqin bo'lgan opiy giyohvandlik moddalarini kelgusida sotish maqsadini ko'zlab saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlar qilish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkinligidan ogohlikka chaqiramiz.